Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanal kuzatuvchilari, bizani kuzatib borayotgan bizani eng yaqin obunachilarimiz. Sizlarga yaxshisini ilamiz. Quruvchi akalarimiz, biznesmen akalarimiz bo'lsa, agar tadbirkor akalarimiz ko'rib turibsizlar, orqamizdagi tayyor 10 sotixlik korobka yerimiz suv tekin narxda sotuvga qo'yilyapti. Bir sotigiga 5990 dollardan chiqyapti. Tashqi fasadimizni uzunligi 24 metr bo'lyapti, ichkariga 42 metrni tashkil qilyapti. Коттеджный городок qurib olsanglar ham bo'ladi. Agar biznesmen akalar bo'lsa, bu yerga xohlasanglar мебельный sex, токарный sex, o'zinglarga moslashtirib любой narsa qilsanglar bo'ladi. Orientirga keladigan bo'lsa, O'rta Saroyi manimcha hamma bilsa kerak, O'rta Saroydan shunda 2 kilometr ichkariga kirganda bo'lyapti. Mahallamiz ko'rib turibsizlar, moshina qatnov qismlari umuman to'xtamas ekan bu yerda. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q. O'rta Saroy Опытный mahallasida turibmiz. Ichkari kiraman, hozir to'liq ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman. Bunaqa joy manimcha qidirib topolmasanglar kerak. Tashqariga забор lari urilgan, to'g'ri to'rtburchak shaklda. Hech qanaqa расход qilmaysiz. Agar hozir bu yerdan uy olaman desangiz ham, kamida bir 5000, 6000 dollar hozir uylarni buzdirishiga ketib qolyapti hozir, to'g'risi. Tayyor korobka holatda. Shunda kelasiz, qurilishni boshlab yuborsangiz ham bo'ladi. Sex uchun, agar xohlasangiz tunuka seximi, ishlab chiqarishmi, любой narsa bo'lsa ham sotib yuboraman deyaptilar. Pastda egalari nomerini yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, o'zlari bilan chiroyli baraka qilsanglar bo'ladi. Lokatsiya Telegram kanalimizda bo'lyapti.